Birinchi yilingdan boshla, nechinchi yilligingni ayt. Yo'q, yilim aytmayman. Kecha aytganman-ku. Ha, 2007. Давай, boshla, братиш. Nima bu? Qarang. Давай. Короче, men bitta yangi maktabga o'tdim. Keyin bitta пиздатый qiz bor ekan. Да, yamonimi? Keyin qaradim, sevib qoldim. Да. Ha. Keyin? Пиздец sevib qoldimda, keyin uni o'radim bir haftada. Voy, bir haftada, bir hafta vaqt Keyin ketdi. biz да. Да, Да, keyin? bir haftada o'radim. Xo'p. Пиздец. Keyin gaplashdik, gaplashdik, gaplashdik. Qancha gaplashdilar? Necha oy? Bir oy, 2 oy. Bo'ldi. 2 oy. Ha. Keyin? 2 oy gaplashdik. Keyin пиздец расход lar qildimda. Voy, uydagilar 5000 dan berayotganini hammasini yig'ib yig'ib 500 ming qilib bir oyda Да, расход qildim. Voy. Yo'q, 5000 emas, 3000 dan berardi. Voy, 3000 dan 300 ming 30 kunda, Yig'ib, yig'ib 10 bitta kunda. ayiqcha olganman. 100 mingga kichkina. Voy, братиш. Keyin berdim, xursand bo'ldi. Voy, бля. Keyin men ham xursandman. Ha, senga ushlatdimi yoq buyog'ini endi 2007 qizlar baribir shashonchani bilan shashonchani ish qildirishni bilmaysan deb ushladingmi yoq buyog'ini? Yo'q, hali ulgurmagan. Bunday qildingmi? Yo'q, hali ulgurmagan. Voy. Yo'q deyapman. Keyinchi? Keyin короче, gaplashdik, gaplashdik. Bir kun shunday telefon qilyapti menga. Biz birga bo'la olmaymiz deyapti. Voy, nima? Блин, nimaga desam, men sizdan boyrog'ini topdim deyapti. Voy, jalab! Uydagilar 4000 dan berayotganini topib qo'yibdimi? Jalab, братиш. Menga qizil knopkasi yig'ladim keyin. Бля, necha kun yig'lading, братишка? Rostini ayt, necha kun tiltda bo'lding? Rostini ayt. Bir hafta tiltda bo'ldim. Бля, kim ekan u sandan boyi, братиш? Qanday 2007 da boy bo'lishi mumkin? Бля. Братиш, men bunaqasini kutmadim lekin bor-ku.